Диана Ягафарова. Базан мен оша актрисаман деп айтышке уялардым. 2008-2009 yıllarda qator filmlerdeki rolları bilan tanilgan aktrisa Diana Yagafarova 10 yillik sukut va tanaffusdan so'ng ilk marta Zimmag jurnaliga intervyu berdi. Aktrisaning aytishicha o'tgan 10 yil ichida u o'zligini izladi. To'g'risini aytsam, o'zligimni izlash jarayoni oson kechmadi. Ba'zida men bu men ekanligimni tan olmay qo'ydim. Meni tanigan odamlardan qochishga urindim. Ko'chada yurganimda super kelinchakdagi aktrisamisiz deb so'rashsa, bunday film haqida birinchi marta eshitishim deb javob berardim va u men emasligimni aytardim. O'zimni boricha qabul qila olmaslik ancha vaqt davom etdi. Lekin vaqt hamma narsani davolar ekan. Ajoyib kunlarning birida mendan sizdan bir narsa so'rasam maylimi deb so'rashsa, uning gapini bo'lib ha Men o'shaman dedim. Ichimdan nimadir uzilgandek bo'ldi. Shunda o'tmish o'tmishda qolganini angladim, deydi aktrisa. Diana Yagafarova o'tgan vaqt ichida interyer dizayneri kursini tamomlab, 3DS Max dasturini o'zlashtirgani haqida so'zlab berdi. Yana qayerda ishlash ishlatgansiz? 3 ta ishlab. Soqolingizni ishlatgan 3 ta, real narsa 3 ta ishlab 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlar mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadiga ega bo'ldi. 2 yarim oyda. 2 yarim oyda ikki tomonni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-uchisini olgan keldilar. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarga yetib keldi akam. Moskva, Peterda dostavkamiz bor. 1 soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz. Men dizayn sohasini chuqur o'rganish niyatida arxitektura institutiga o'qishga kirmoqchi bo'ldim. Biroq shu payt turmush o'rtog'im bilan ancha paytgacha biz kutgan holat yuz berdi. Men homilador ekanman. O'qishga kirish rejasini ortga surishga to'g'ri keldi. Men to'ng'ich o'g'lim Timurni dunyoga keltirdim. 2 yil 3 kundan so'ng mening ikkinchi o'g'lim Amir Said dunyoga keldi. Yaqinda sochlar bo'yicha uslubchilikka o'qidim. Bu soha menga har doim qiziq bo'lgan, ayniqsa sochlarga rang berish. Biroq har doim yangi ish bilan shug'ullanishga urinishlarimda menga nimadir yetishmayotganini his qilaman. Hozir esa men katta ishlar qilish uchun tayyorligimni his qilyapman, deydi Diana.